Aziz dostlar, MTV Show dasturining bugungi mehmoni Safo ansambl solisti, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Toyir Qo'ziyev bo'ladilar. Toyir aka, rahmat sizga. Bor dardlarim chiqarib yubordingiz, katta rahmat. MTV Show dasturining bugungi mehmoni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Toyir Qo'ziyev, o'tkazib yubormang. MTV Show yana siz bilan birga. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Haqiqatan ham Nodirjon aytayotganlardek, MTV Show doimo sizlarga yaxshi kayfiyat ulashish uchun siz bilan birga. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. To'ppa to'g'ri, har doim. Men hozir chiqishimizdan oldin bitta narsa, har doim o'qib chiqishim kerak-ku baribir. Albatta, bir narsa demasangiz bo'lmaydi-ku siz. Bir narsa gapirmasak bo'lmaydi-ku, ishdan qaytaradi gapirmasak. Albatta. Tasavvur qiling, do'stdan gapirmay tursa-ku. Yo, bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Xullas, britaniyalik bir ayol, 69 yoshli ayol. Xo'p. Turmush o'rtog'i uzuk sovg'a qilgan ekan, barmog'iga sal kichkinalik qilibdi-da, qiziga sovg'a qilibdi. Yo'q, hozir to'xtab turing. Kechirasiz, gapingiz bo'ldimi? Mana shu narsalarni qayerdan topasiz? Aynan shu ko'rsatuvimiz uchun topasizmi yoki o'zingiz qiziqasizmi shunaqa narsalarga? Yo'q, men qiziqmayman. Ovora kunda ko'rsatuvda kimdir uxlasa pul to'lar ekan, ishsiz bir narsa bo'lsa pul to'lar ekan, 69 yoshli qayerdan bilasiz shuncha narsani? Xullas, men tushuntirib o'taman sizga ham, aziz teletomoshabinlar, sizlarga ham. Bir marta tushuntiraman. Gap shundaki, biz har kuni kechki payt 45 daqiqa ishlaymiz. Qolgan payt nima qilishni bilmaydim odam. O'sha paytda o'qiysiz-da. O'qimaysiz, internetga kirasiz, oldin kerakli narsa o'qishni boshlaysiz. Misol uchun, qanaq qilib o'zingizda nimalar qanaqadir bir jihatlaringizni rivojlantirishingiz mumkin. So'z boyligini oshirish, boshqa narsa, kerakli narsa o'qishni boshlaysiz. Uning tagidan sizga keyin yangi so'zlar degan maqola taklif qiladi. Unga kirasiz. Keyin qadimda ishlatilgan narsalar degan chiqadi. Unga bosasiz. Sekin-sekin 50-55 ta klikdan keyin qarabsizki, Britaniyada bitta 69 yoshli ayol xullas mana shunaqa informatsion oqim kirib keladi. Bo'ldi, davom etavering, davom etavering. 69 yoshli ayolga turmush o'rtog'i kichkina uzuk sovg'a qilgan ekan. Ya'ni sovg'a qilibdi, keyin kichkina kelib qopti. Balki bu qanaqadir bir shama bilan sovg'a qilgandir. Oldin ozg'in eding, mana endi sig'mayapti deb bilmadim endi. Mana o'ylab sovg'a. 65 yoshda lekin sovg'a. 69 yoshda. 69 yoshda. Xullas, to'g'ri kelmayapti ana ayolga, qiziga sovg'a qilibdi. Xo'sh. Qiz ham zo'r bir nima ekan, uyim joyim deydigan qiz ekan. Olib chiqib sotib yuborib, ertalab ko'chaga chiqib, kechki payt qaytib kelsa, uzuk yo'qmishdi. Yo'qotib qo'yibdi. Yo'qotib qo'yganmi yoki olib chiqib sotib yuborgan? Yo'qotib qo'yibdi. Yo'qotib qo'ydim debdi har holda. Oradan 2-3 kun o'tib qidirib-qidirib topishmagan, xo'p, mayli kelgan balo shu uzuk ko'rsin, yo'q, mavzu yopildi. Xo'p. 12 yil o'tgandan keyin uzukni bog'dan topishibdi. Qoyil. Rostdan yo'qotgan ekan-da? Rostdan yo'qotgan ekan. Mamlomga topshirib yubordimmi, bo'ladimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Mana shunaqa deb o'yladim birinchi. Endi birovni qizaq qilib yomon o'ylashga ham qo'rqasiz odam. Oldin yaxshi tarafini o'ylash kerak deydi odam. Bog'ga gul ekishgan ekan, o'sha gul sekin uzukni ko'tarib chiqibdi. Voy, yo'q. Qumga kirib ketgan bo'lsa, olib chiqqan. Shuning uchun tillali gul. Tillali gul. Shuning uchun gul ekish kerak. Ja bo'lmasa MTV Show tomosha qiling. Boshladik, mazza qiling, marhamat. Marhamat. Demak, davom etamiz. Qani o'sha uzukka borguncha yana qanaqa yangiliklar yo'lda uchradi? Yaqinda ijtimoiy tarmoqlarning birida g'alati e'lon paydo bo'ldi.
Unda yozilishicha Kemeriflik bir erkak antiqa qobiliyatga ega bo'lgan mushugini katta narxga sotmoqchi ekan. Antiqa qobiliyati bor ekan u mushugini. Mushuk egasining aytishicha, jonivor ko'zga ko'rinmas sharpalar ruhlarni ko'rarmish va ular bilan muloqot qila olar ekan. Muloqot qila olar ekan? Endi bilmadim ular bilan muloqotini qanaqa aniqlagan, chunki ular bilan muloqot qilgan bilan egasi bilan muloqot qila olmaydi-ku baribir. O'shani aytaman-da. Xullas shu narsalarni sezar ekan, mushuk ko'rar ekan. Endi bir tomondan zo'rda ana shunaqa qila oladi deysiz? Ha, sotib yuborasiz. Ha? Qila olmaydi ko'rsa. Endi siz uyingizga borib qila olmasa menda nima ayb turasiz-da keyin? Siz uyingizda yo'q ekan unaqa narsalar. Tabriklayman. Yo, o'sha insi jinsda demak siz uyingizda yo'q ekan. Ha, sizni tabriklayman deb anni ko'ngil xotirjam qilib qo'yasiz keyin-a? Ko'ngil xotirjam. Siz jinslar yo'q ekan siz uyingizda. Bizni chiqib yotibdi. Olib kelasizmi shuni uyingizda tipir-tipir qiladi. Keyin olib borib ko'rsatasiz, mana ishlayapti mushuk, ishlayapti mushuk deb. Demak, mushukdagi mediumlik qobiliyati haqida misol keltirgan erkak uy sotib olishi bilan bog'liq voqeani so'zlab bergan. Ma'lum bo'lishicha, yangi uy xarid qilishdan avval ichkariga kirgan mushuk o'zini g'alati tutgan. Endi nimadir qilgan bo'lsa kerak, g'alati tutgan. Xo'sh. Bundan xavotirga tushgan erkak uy egasini kimligiga qiziqqan. Ma'lum bo'lishicha, bu uyda yashagan ayol avval jodugarlik bilan shug'ullangan ekan. Mana, ko'rdingizmi? Mushuk aniqlab. U kim uyida u? Endi kvartira sotib olmoqchi bo'lgan. Ha. Shunaqa odat bor-ku ularda. Birinchi bo'lib mushukni kiritadi. Mushuk qanaqa joy, eng qulay joyni o'ziga tanlaydi degan bir tushuncha bor. O'sha mushukni jo'natgandan keyin mushuk kirganda, qo'qib keldinglar mana degan bo'lsa kerak. Keyin surishtiribdi. Xullas 5 million rubl mushuk olaman desanglar. Hech kimga kerak emas bizani. O'zbeklar oldin o'zi boradi, o'ziga qulaylik yaratadi. Keyin mushuk yotgan bo'lsa, o'shani o'sha nechinchi etajimizni pastga tashlab yuboradi. Chunki lar oyoq bilan tushadi. Bizani o'zbeklarga kerak emas bunaqa narsalar. Yo, lekin bitta kuchugam bor, men sotmoqchiman, olsanglar. Atiga 50 million so'm. U kuchugam yomon odamlarni sezadi. Yomon odamlarni sezadi? Xo'sh. Mana hovlingizga bog'lab qo'ysangiz, yomon odam kelsa, akillashib boshlaydi o'zidan o'zi. Ha, oddiy zmana kuchugini aytyapsiz-ku, tez ko'p ketib sotadi uni. Arzon. Mana qarang, bilsangiz aralashmang, savdodan dabdala qildingiz hozir. Ha, siz aldab sotib, savdogarlik qilmoqchi bo'ldingiz-a hozir? Savdodan dabdala qildingiz. Uzr, bilib qoldim, bilmay qolman. Yo'q endi unaqa kuchuk. Yo'q. Tez ko'p ketib 547 nafar odam. Endi odamlar haqida yangilikka o'tamiz. Xo'p. 547 nafar odam rekord o'rnatish uchun o'rgimchak odam libosini kiydi. Qoyil qilishibdilar ekan. Xo'p. Qarang. Sony va Marvel kompaniyalari o'rgimchak odam ixlosmandlarini bir joyga to'plab, Guinness rekordlar kitobidan joy egallashni niyat qilishgan. Mana o'sha rasm. Bu voqea 16 sentyabr kuni Stokgolmda bo'lib o'tdi. 547 nafar odam bir vaqtning o'zida o'rgimchak odam kostyumini kiyib bir xonada yig'ilishdi. Ginnesdan kelgan odamlar erinmasdan sanab chiqqan, rostdan ham 547 ta odam ekan. Zo'r. Gap bo'lishini ko'ramas lekin. Yo'q, bunaqa rekord qo'yish qiyin emas. O'shani aytaman, bizda ham mahallada bolalarni yig'sa 540 ta bo'lib qoladi. Ketdi bolalar osh qilamiz bittasi tamomda. Ginnes rekord berib yuboradi shunaqa bir narsalarga. Oq ko'ynak, qora shim kiygan 700 ta erkak yig'ilgan joy bo'ladi. Keyin o'sha ashulani aytgan bolalarni ham chaqiramiz. Oq ko'ynak, qora shimda aytib turadi. O'sha bor peshinda deydi, to'g'rimi? O'zi umuman bir xil kiyinib ko'chaga chiqsangiz rekord bo'laverar ekan-da mana. Ha, endi g'alati. Ja, rekord ham maynavochilik bo'lib ketmadimi? Juda ham ko'pchilikda. Yaxshi emas lekin. Xullas shunaqa rekord bor ekan, agar sizda rekordlarga qiziqishlar bo'lsa, qidirib topib ko'rishingiz mumkin. Ana endi reklama Milliy telekanalda, marhamat. Mana shunaqangi qisqagina reklama Milliy telekanalda biz SMTV show dasturini davom etamiz. Bugungi mehmoni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Toyir Qo'ziyev, marhamat kutib oling. Marhamat. Yordi dog'im bolgan, ko'sigmasin. Yuzingizga olgan, tug'masin, ko'sigmasin. Tug'masin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz Toyir aka. Xush kelibsiz Toyir aka. Ko'rsatuvlarga ko'z tegmas. Salomat bo'ling. Rahmat. Va nihoyat keldim men ham. Biz ham sizni rosa kutdik. Rahmat.
Ko'z tegmasin, kayfiyatingiz zo'r. Tegmasin, yaxshi. Kayfiyatingiz zo'r. Men bekorga buni aytmayapman. Hozir ko'pchilik ijod ahlida shunaqa gap bor. Kuz qanaqadir maxzun mavsum deydi. Qanaqadir g'amgin. Yo'q, yo'q, bo'lmagan gap. Sizda unaqa emas. Yo'q. O'zim kuzda tug'ilganman. Kuzda ham jo'jani kuzda sanaymiz degan maqolam bor. Kuzda pishuvchilik bo'ladi. Kuzda suvdan odam sekin salqinga o'tib, sal yana nima bo'ladi? Loqaslikdan, issiqdan chiqib harakatga tushadi. Uni ustiga ayniqsa san'atkorlar mana o'zi yaxshi bilishadi. Kuzda to'y turkunlar ko'p bo'ladi. Kuzdan ko'p bo'ladi. Men shuni tushunmayman-da. Shuni tushunmayman. Hammani ishi bor. Kayfiyat yaxshi bo'ladi. Yana so'rasangiz, kuz keldi-da. Yo, yo. Fasllarning zo'ri bahor. Endi bahor bilasiz. Lekin o'sha boy gap jo'jani kuzda sanaymiz degan. Yo, haqiqatan jo'jani sanaydigan payt keldi. Siz qayerda misol uchun ko'pincha siz borasiz shunaqa joylarga, agar O'zbekiston kunlari, O'zbekiston madaniyat kunlari bo'ladigan bo'lsa chet ellarda, ko'pincha siz o'tmaydi bunaqa tadbirlar. Bu yil mana kuzga qadar nechta davlatda bo'ldingiz, qayerlarga bordingiz? Bu yil kuzga qadar biz bu yilda Xitoy Respublikasiga bordik, Pekinga. Shu ismdan chiqmasa Ramazon oyi edi. O'sha yerda shows bo'ldi. Aha. O'sha showsda biz Shanghay xalqaro o'sha yerda bizani ham davlatimiz tomonidan bizani ham jo'natishdi. Borib o'sha kichkinagina bir o'zimizni xizmatimizni qilib o'sha davlatda, boshqa davlatlardan ham albatta kelish san'atkorlar. O'sha yerda masalan Qirg'izistondan, Rossiyadan, Xitoy Respublikasini o'zidan uchroqli sahnada hamma o'zini chiqishini qildik. O'zini qo'shiqlari bilan biz ham ishtirok etdik va albatta o'sha billalashib ham haligi Xitoy Respublikasida bir orkestrcha bor ekan, shu orkestrda hamma ruslar ham, qirg'izlar ham o'tirib, ularni kuyini ham, qo'shiqlarini ham chalishga muvaffaq bo'ldi. Birgalikda bir oxirida shunaqa final uyushtirildi. Qiyin bo'lmaydimi? Birgalikda baribir har xil bir-biriga yaqin bo'lgani bilan har xil madaniyat baribir. Yo'q, endi yaxshi tomoni mana musiqachilarda, ya'ni nima bor? Nota bor. Notani berishadi, ozgina ko'z yugurtirib. Albatta o'sha asosiy chaluvchilarga ergashib, endi qiyin bo'lmagan narsalar. Endi musiqachilar ham bir-birinikini hali bizda nima deydi, sluhovoy, ya'ni eshitib o'rganib ketiladi. Hamma professional. Kerak joyida ozgina o'zimizni ko'rsatamiz asosan. Shunaqa. Endi bu o'ta kamchiliklar bilinar bilinmaydi-ku, lekin o'sha asosiy maqsad do'stlikni, bir-biriga madaniyatimiz yaqinligini ko'rsatish bo'ladi. Demak, esingizda qolgani Xitoy bo'ldi. Undan keyin Sankt-Peterburgga bordik. Sankt-Peterburgda anjuman o'zimizni O'zbekiston tomonidan uyushtirilgan. Ya'ni hamma xabar bo'ldi bundan, olimlar, butun jahondan olimlar kelishdi. Bizni qadriyatlarimiz, bizni milliy o'sha an'analarimizni, eski qo'lyozmalarni, o'sha boshqa chet davlatdagi, Sankt-Peterburgda ham juda ko'p bizani bizadan bu yerdan ketgan, ya'ni eksponatlar, hattoki 7-asrdagi Qur'on bor ekan, o'sha yerda 7-asr nusxasini ko'rish muyassar bo'ldik. Va albatta o'sha olimlarni anjumanida biz ozgina ishtirok etdik, ularni ham shu madaniy o'tirishida nima deydi, xizmat qildik, konsert dasturlari o'tkazdik. Demak, tashrif jarayonida sizning vazifangiz faqat kuy, qo'shiq bilan o'z dasturingizdan ijro etish emasmi? Ya'ni siz boshqa dasturda ham ishtirok etasiz. Albatta. Hozirgi kunda mana maqomni juda ham ko'p targ'ib qilishyapti yoshlarimizga. Masalan, bu bir tarafdan yaxshi. Albatta. Sizni o'zingizni fikringiz nima deb o'ylaysiz? Avvalo bu bizani milliy merosimiz. Chunki mana uyimda ozgina kichkinagina o'zim fonotekam bordi. Shu fonotekada o'sha shashmaqomdan tortib, shu maqom yo'nalishida aytgan hofizlarimiz, ustozlardan Amirjon aka, Rasul qora akala, Yunus Rajabiylarni, Fattoxon Mamadaliyevlar, masalan, ustozimiz Turg'un Almatovlarni zapslarini hammasini fonotekada bir-bir eshitib, Orifxon Xatamovlar, masalan, endi bu naqa nafaslarni, bunaqa ashulalarni eshitgandan keyin odam o'zi yuragi siqilib qoladi. O'zimiz ham shu ishda sohasida yuramiz-da, biz hali ham kichkina bola ekanmiz. Ha, shunaqa. Bu sohada deyman. Endi shu ko'zni shunaqa fikrlar qilib turganingizdan keyin boshqa yoshlar bilar bilmay shunaqa narsalarga qo'l ursa, men hayron qolaman, musakkarman aytaman. Ya'ni
o'zini eplaganini qilsa bo'lmaydimi? Haligi bitta savol bor, unaqa bor-u, daraxtni quchoqing yetsa quchoqlagin, bo'lmasa qo'y, nima qilsam u quchoqlayman deb. Endi quchoq yetmagan narsani quchoqlab nima qiladi? To'ppa to'g'ri. O'sha kichkinagina balki mayli maqomni o'rgansin yoshlar. Maqomdan ularni nima qilish kerakmi? Aksincha ularni targ'ib qo'yamiz. O'rganinglar, yetinglar, kerak bo'lsa mana estradaga aralashtirib ham etilyapti. Faqat kichkinasidan o'rganish kerak uni. Sekin-sekin-sekin. Azgina-azgina. Mana o'sha keltursa yuz balon maqomchilik. O'sha kichkinagina to'r ikkigina misrani hamma yodlab oldi-ku. Yodlab oldi. Men bir xilda hayron qolaman-da mana katta-katta konsertlarni, chet el konsertlarini ko'rasa ko'p ko'rsatiladi chet eldik katta sahnalarda. Mikrofonni shunda tutganda butun xalq birga yetadi, qo'shilib yetadi. Bizda ham bor shunaqa popular san'atkorlar, lekin maqomini ham shuna yetsa, undoq qilganda hamma jonni rohati bo'ladi-yu. Masalan, munojatni tanovor ko'pchilik biladi. Biladi. Faqat bizda ozgina bizani xalqimizda men o'ylayman, san'atkor sifatida aytaman, ozgina nima kompleks deydimi, qanaqadir o'zini olib qochib. Sal uyalish bor, uyalish bor. O'zbekchilik deydi. Baralla baravar qo'shilib, voy bola, jonim bo'laman, nimanidir o'sha munojatni qo'shilib tanovorni aytolsa bo'ladi. Odamlar bilishadi. Tortiradi, boshqa tomoni bor-da, hozirda aytgandek ayraga. Boshqa agar san'atkorlarni o'zini mualliflik qo'shiqlari bo'lsa, tutsangiz, uni yodlab olishadi. Yodlab olishgan ensa, endi maqom aytganicha hozirda aytgandek ustoz san'atkorlar aytgan shularni eshitgandan keyin mikrofon tutsa dovdirab qoladi-da. Xolagan odam ham. Ey, to'xta, men ayta olmayman unaqa qilib deydi. Bir singlini bo'lsa ham deyman-da. Biz ham bilamizki, men misol uchun o'zim bilishimcha sizni o'sha yoshli paytlaringizda sekin cholg'u asboblariga qiziqib, chalishlarni boshlab, sekin-sekin shunaqa musiqa maktablariga borib, keyinchalik oliygohlarga ham shu yo'lda tanlab, masalan, katta bo'ldingiz, o'rgandingiz, masalan-da. Keyin yoshingiz ancha ulg'aygandan keyin sekin-sekin qo'shiqga harakat qildingiz. To'g'ri, to'g'ri. Nima turtki bo'ldi sizni aynan xonandalikka? To'g'ri aytyapti doston, lekin bilmaydiki boshqa tomoni bor. Yoshlikdan o'zi qo'shiq eshitish boshlaganman. Ha, yo'g'i? Ha. Shu maktab davridan yoki bog'cha davridan qo'shiq aytardim. Mana shu rubob qo'limga olib chalganimda o'sha davrda esimdagi yoshimiz endi. To'y turkilarda, radio televizionda onam derman degan qo'shiqlar bo'lar, onam rahmatli. Esimda deb hozir men esimga tushib ketdi bolaligim. Opam, katta opam ruboblari bo'lardi. Nimaga ham chalganlar? Nimaga ular hozir shu savol qildi? Nimaga ular kecha so'radi? Nimaga rubob bo'lgan opatsiz? Nimaga rubob bo'lgan? Nimaga o'sha paytda endi men kichkina bo'lganman, eng katta opam shunaqa rubob olib berishgan ekan. Chunki ular bog'chapaligiga o'qiganlar. O'sha tazgina musiqadan ham o'sha o'qiganda kollejdan ham uchilishi dars ber. Tazgina musiqadan ham dars olish kerak ekan de, o'shanda rubob olib berishgan ekan. Keyin bir uy hovlimizni yarmida yana uy qurilib, yangi uy bo'ladi-ku, jaranglaydi hali exosi bor. Hali hech narsa yo'q ichida. O'sha yerda kirib, ashula aytardim. Shu paytda plastinkalarni eshitib, onam hovlida o'tirib, o'sha yozgi kunlarga, "Ah, bolam, ve onam dermanlarni ashulani etkin o'rgang shundan" dirdiladi. Ha. Men o'sha onam gaplaridan ilhomlanib kirib, bilar bilmay o'sha ikkita so'z o'rganib olganimni eshitganimni aytib. Shundan keyin haligi boy aytgandek bola urdi, to'y desa yugurib ketaverdik. Keyin oxiri otam bormi uni musiqa maktabiga bera qolgan shuni shunaqa qilib tinchimiz deydi. Chalar ekan endi o'rganib chalsin. O'rganasin deb. Shu musiqa maktabiga kirib ketdik rubob chalib. Ustozlar ko'rib ko'p yillar. Keyin shu rubob chalamiz, endi musiqa maktabida haqiqiy qonun qoidali o'qiyapmiz. Shu maktabdan yugurib chiqaman, orqasida maktabim, orqasida musiqa maktabi. O'sha kiriladi, o'sha yerda yuriladi. Endi katta yoshli ustozlar o'tdi, ashula aytadigani ham bor. Kechqurun maktabdan uyga kelsang, qo'shningni to'y bo'yapti. U yoqqa borish kerak. U yoqqa yugurib borasan, kim ekan bu san'atkorlar deb. Endi bolada bo'lgan qiziqish shunaqa deb. O'zingda shunaqa bo'lmaganmi? Yo, shunaqa bo'lgan, albatta. Doston paytingizda do'stlaringizda edi. Yoshligidan san'atkorlar uyida katta bo'lgan. Yo, endi san'atkorlar bilan katta bo'lganman-ku, lekin baribir shu shunaqa deb endi. Mahallada to'y bo'lsa yo boshqa bo'lsa, ana Muhriddin Xoliyev keldi. Yugurib borib, Muhriddin Xoliyev keldi deb borib ko'rishib, qalaysizlar? O'sha niyat bo'lardi-ku. Yonida qarab turib, mashaq qilinardi. Men esimda-da shunaqa niyat qilar, qachon biz ham shunaqa bir niyat bilan. Ali ustozlardan bir duo olamiz dirdimda kichkina bolayman.
Endi aylanib kelib o'sha duo niyat qilgan insonlarni yonida shogird bo'lib ham yurdik. Ashula ham endi aytaman-u o'zimcha uyda aytib yuraman, o'rganaman, chalaman, ko'proq chalishdan ish beraman de. Keyin ashula ichki iymanadi yo uyaladi odam. Uyda aytib yuraman endi. O'rtoqlarim bilan o'tib yuraman. Xo'p, keyin shu xonandalikka qara qilib kirib ketdingiz, iymanib yurib-yurib. Qara qilib kim turtki bo'ldi? Endi o'sha ustozlarimizdi. Bir narsa paydo bo'ldi bir paytda yoshligida endi o'sha biz sozanda bo'lib yurardik to'ylarga boshqalarga. Shahnozalar degan ashula paydo bo'ldi esingda bo'lsa. Raqsga tushardi shahnozalar. Endi o'shunaqa o'sha davrda hozir zamonaviy narsa bo'lib kirdi-da. Ha. Estrada hisoblandi. Biz yoshimiz uni tez egallay olamiz. Ha. Endi biz ustozlar ular uchun bu juda bir qanaqadir yengil yelpi hozir biz aytchadi namicha bachkana o'shunaqa ashula tuyuldi-da. Lekin xalq so'rayapti. Xalq so'rayapti. Uni o'rgani bo'ldi, birov aytyapti, birov aytmayapti. Bizni ustozlar uni yeb ko'rishmadi aytishga. Chunki ular eng sho'x ashulasi jonon bo'laman. Eng nimasi munojat, shunaqa ashulalar to'yladi, shunaqa ashula aytilardi. Milliy sho'x bo'lsa ham milliy. Endi to'yda hali yoshlik kelib so'rayurdi, so'rayurdi. Biz yonida chalib turamiz. Keyin oxir ustoz aytdi, bitta ashula so'rayapti bular, qanaqa ashula? Shahnozalar. Sen bilasanmi? Dedilar. Bilamiz bizga endi yuq bo'lib qolganda aytsin aytibrasan. Aytmayra qol shuni. Ezvor deb aytmayra qol shuni. To'y shunaqada endi. Aytmasangiz odamlar qiziq o'yin yoshlik o'ynamayapti. Kelishni mikrofonni olib qo'limda haligi gitara ham chalardim, nima chalardim. Shahnozalarni, shahnozalar deb aytibersa, to'yga payiz kirib o'ynab. O'sha davr nimasida? Shahnozalar ayting degan ekan, ketdilarmikan? DJ qo'yib yuborgandek bo'ldi to'yga. DJ deganingizda rostdan ham hozir misolchi siz ismingizni eshitganimizda birinchi bo'lib tambir bilan ko'z oldiga keladi kelasizda odam. Lekin boshqa tomondan rostdan ham juda ham ko'p hozir remixlar, mixlar chiqib ketgan, DJlik qilishgan, o'zlarining setlari bor. Aynan zamonaviy musiqa, kerak bo'lsa klub musiqalari hammasi tambur. Tambur. Shu tambur bilan bor bu narsa ham. Bu narsalarga ham aralashib ko'rdik. Ha, o'zingiz ham aralashib ko'rdingiz narsalarga ham. Albatta, o'zimizdan ko'p bir xil narsalar tashabbus bilan chiqadi. Endi o'sha zamonaviy o'sha DJ klub muzikalari deydi. Butun dunyoda bor bu narsalar. Rivojlangan davlatlar hozir endi buni to'xtatib bo'lmaydi-ku. Albatta bizaga ham bizani nimada ham bor bu narsa klublarda. O'sha klubni muzika deydi. O'zingiz chalib bergansiz demak ularga. Ha, ko'piga chalganmiz. Hatto o'sha bir ikkita klublarda endi qanaqadir ochilishlar bo'ladi-ku, prezentatsiya. Osha kooperatsiyalarni nimasi ochilishida bir xilda chaqirishadi rasmiy marosimlarda. Ozgina shu DJ chaqirishadi, keling siz ham qo'shilib bering, bir ikki marta qo'shilib. Qarasa o'shangacha ohangiga tushyapti mani qo'limdagi. Men ham o'zimcha topib, kech shuni ozgina. O'tta ko'p nota yo'q chalish, faqat shu kerak ritmikasini topib, pardasini topibdan ozgina ohangjamasini topib bersiz. Qanaqadir yangicha narsa bo'ladi. Yangi quloqqa eshitilyapti-da. Uni ustiga o'tirganlar ham hammasi chet ellik emas u. O'zbekistonda bo'yapti bu o'zimiz o'zbeklar. Zamonaviy o'zbeklar. Nazaratdami? Eshitgan, biladi. Bir kimatni ko'rgandan keyin haligi DJlar ham toyir aka bilan ishlasak bo'lar ekan deb. Ko'p joylarda hattoki shunaqa deb kichkina kichkina bir nima 6-7 ta trekli albomlar ham yozdik. E'lon chiqadi, afisha chiqadi, falon joyini ochilish marosimi, bir narsa. Chiroyli afisha. DJ misol uchun DJ Flextra hamda Sato ansambli misol uchun yoki Toyraqo'ziy yoki pult bilan DJ turibdi quloqda naushnik bilan bu yerda turibdi qo'llarida tambur bilan. Ko'rasiz, afisha ikki tomon ikki xilda afishami? Endi o'shani mujassamlashtirishyapti-da hozir. Ha, haqiqatda juda ham zo'r taraf. Mexanizatorlashtirmaganingizdandir-da deydi. Ana endi bu yerda bir narsa bordi. Mani o'zimning fikrim bordi shu yerda. Milliy sozlarimiz faqat milliy musiqani ijro qiladi, yaxshi o'shani yarashadi, lekin shu hozirgi mana shu yerda mana baraban, gitara shuni ichida o'rin topish kerak degan fikrim bor mani. Shu jahon sozlarining ichiga tambur ham
haqqi bor kirishga. Haq, albatta. Faqat uni joyini topib, o'sha kerakli ohangini topib, kerak-kerak yarashadigan qilib, yarashadigan qilib, to'ppa-to'g'ri. Ana o'shanda buni yuzi ko'rinadi, oldinga chiqadi. Mani birinchi ko'p yillardan beri shiorim shu edi. Shu qanchadir maqsadga erishdim men o'zim. Hozirgi kunda sato guruhi tarqaldi. O'zi. Lekin misol uchun siz ijod qilib davom etyapsiz, masalan, hozirgi kunda Toyir Qo'ziyev nomi bilan yakkaxon holatda chiqayotganlaringizni ham ko'rib, bilib turibmiz, juda ham chiroyli. Sizni misol uchun otingizdan emasdi, Toyir aka demaydi. Sato guruhi bor edi urat. Ha, ha, shunaqa. Endi shu sato guruhi shu sizni xafa qilmaydimi hozirgi kunda? Nima bo'lsa ham qabul qilamiz, chunki rostdan ham endi qo'limda sato sozi. O'zim tambur sato chalaman. Mujassamlashgan. Endi odamlarga ha deb hozir yonimda sozanda do'stlarimiz bor, albatta guruhim ham bor. U ularni keyin do'stlarga maslahat qildim, guruhga nom qo'yinglar bo'lmasa. Desam, satoga hamma o'rganib qoldi, keling, safo bo'la qolsin dedik. Safo. Hozir bilib qo'yinglar mana, safo guruhi. Safo. Safo guruhi, ajoyib nom. Bitta shu T-ni F-ga aylantirdik. Toyir Qo'ziyev boshchiligidagi safo guruhi. Safo ansambl guruhi bo'ldik. Endi u sato guruhi odamlarga nima deydi, xalqimizga shu narsa yuqib qoldi-da. Yuqib qoldi albatta. Yengitdan yana bir narsa deyishdan ko'ra o'sha sato deb menga telefon qilishadi. Siz satomisiz? Men aytaman, satoda chalardim men, o'zim sato chalaman, hozir Toyirman. Yo, baylib bizga farqi yo'q, nima qilsangiz ham o'sha bola edingiz-ku, ha, xizmatga kelib bering deyishadi. Bo'ldi. Bo'ldi, eng zo'ri shu. Xalqi nazardan qolmasin, dedi-yu san'atkor. Bo'ldi, xalq nazardan qolmasangiz bo'ldi. Endi nom masalasi nima deydi, vaqtinchadir yoki lekin muhrlanib qoldim balkim o'zimga. Doston ekan ham xoliga Dostonov deb chaqirishadi. Ha, voy, rostdan. Tulpor aka demayotganga rahmat. Qo'ya qo'yishim mumkin edi. Toyir aka, endi bitta taklifda sizga. Hozir DJlar haqida gaplashdik, zamonaviy musiqa haqida gaplashdik, ha? Demak, bu narsani siz o'zingiz xohlaganchalik chiqarib berishingiz uchun siz yoshlar nima bilan qiziqayotganini ham bilishingiz kerak. Albatta. Yoshlarning kayfiyatidan ham xabardor bo'lishingiz kerak. Bundan tashqari, ijodkor odam yaxshi ijod qilish uchun har doim unda bolani ko'ngli bo'lishi kerak. Orzuga berilguncha yosh bolani ko'ngli bo'lishi kerak. Hozir siz qanchalik ichingizda o'sha yosh bolani saqlab qolganingizni sinab ko'rmoqchisiz? Ha, sinab ko'rmoqchisiz. Of, ana. Demak, MTV Show dasturida Boladek o'yla sahifasi. Marhamat, Toyir aka, sizni studiyamiz markaziga taklif qilamiz. Ana. Aziz teletomoshabinlar, bizda Boladek o'yla sahifasi Toyir aka Qo'ziyev bilan. Demak, Toyir aka, shartlarini tushuntirib o'taman. Beshta savol bor hozir menda. Biz bu beshta savolni sizdan oldin bog'cha bolalariga berib ko'rganmiz. Ular javob berishgan. Javoblarni yozib olganmiz. Sizga ham shu savollarni beramiz. To'g'ri javob berishingiz kerak emas. Bolalar qanday javob bergan bo'lishi mumkin? O'shani topishingiz kerak bo'ladi. Uning uchun boyagidagi boladiki. Mana shuning uchun hamisha kerak tasavvurda bo'lish kerak. Xolasiz, mana samolyotda o'ylab turishingiz mumkin. Sharoit bor. O'zingiz boladek his qilishingizga hamma sharoit bor hozir. Demak, Toyirjon. Bolalar bog'chaga bormasa nima bo'ladi? Bolalar bog'chaga bormasa zo'r bo'ladi-da. Urushmaydi, bog'cha pas urushmaydi. Demak, to'g'ri javob bog'chaga boradi. Chunki bog'chaga bormasa pul ketadi. Mana, pul ketadi. Pul tamom bo'lib qoladi. Mana. Pul tamom bo'lib qoladi. Mana, hozirgi zamonaviy bolalar o'ta Toyir aka. Ko'rdingizmi, ota-onasini puli ketayotganini bilar ekan. Bekorga bormay qolsa vaqt pul u yoqdan ketdi-da pul. Pul biroyga to'langan u. Oqatiga to'langan bog'chaga. Oh. Mana ko'rdingiz. Qani boladek o'ylamaymiz endi biz. Endi uni o'ylamaymiz endi. Men bu boladek o'ylamasa ekanman. Demak, navbatdagisi. Soch nimaga oqaradi? Mana boyga ko'p gap eshitadi-da. Ko'p gap eshitganda oqaradi. Demak, ko'p gap eshitsa soch oqaradi. Soch oqarib ketsa. Marhamat, to'g'ri javob. Chunki qariyat yosh bo'lsa, o'shaning uchun qariganda o'shaning uchun oqaradi. Mana, chunki 47 yosh bo'lganda qariganda o'shanda oqaradi. Ana. Ana 47 yoshda. Demak, hali 47 yoshga yetmagansiz. Yetganmiz, biz ham oqardi ham sochim. Oqardi. Navbatdagi savol. Quyosh bo'lmasa nima bo'ladi? Quyosh bo'lmasami, yomg'ir yog'adi, bulut chiqadi. Qorong'u bo'lib qoladi.
javobingizni qabul qildik. Demak, yomg'ir yog'adi. O'h. Qo'yini, toy. Qo'yarakan. Bittasini topdingmi? Bittasini topdim. Bittasini aniq topdim. Aniq topdingiz. Boshqalarcha qiynaladi to'yaraga bu anaqada shartda. Sekin-sekin bola bu bor. Sekin-sekin. Kichkina bola bu. Yasharamiz. Oxirigacha yasharamiz hozir. Kastimlaringizni orqadan ko'tarib ketamiz. Kichkina bola bo'pti dostonaga. Mayli to'yir, yaxshi ketdi. Bog'chaga o'tdi endi. Osmonda nechta yulduz bor? Osmonda mingta, 5000 ta yulduz bo'lsa kerak. Mingta, 5000 ta. Demak? 12 ta. 12 ta yulduz bor. 12 ta yulduz. Bu bayroqdan ko'rganda. Ha? Bu bayroqdan 12 ta yulduz, to'ppa to'g'ri. Bayroq qayerda? Osmonda bo'lgan. Ha? To'ppa to'g'ri. Ha? 12 ta yulduz bor. 12 yosh bo'lganda. Mana hozir xalqlar do'stligini oldiga olib borgan bo'lsa, ota-onasi katta bayroq turibdi osmondami? Osmonda. Ha. Bu qarasa 12 ta yulduz bor, bo'ldi. Ana. Oxirgi savol. Nimaga dinozavrlar hozir yo'q? Dinozavrlar hozir yo'q. Odamlar kelganda keyin dinozavrlarni o'ldirishgan. Shundan biri yer bizaniki. Yer bizaniki bo'lib qolgan. Demak, marhamat. Chunki ularni odamlar so'yib yeb qo'yishgan. To'g'ri keldi. Ular so'yib yeb qo'yishgan, lekin o'sha o'ldirgan bilan. O'ldirgan bilan. Bir xil. Ikkita to'g'ri javob. Ular so'yib yeb olish etmadim shakli. Mayl, to'g'ri gap bo'lishini bilmasdim. Zo'r. Ikkita to'g'ri javob bo'lishini. Sal yoshardimi? Sal yoshardingiz. Katta rahmat sizga tashrifingiz uchun. Sog' bo'linglar, rahmat. MTV Show dasturining bugungi mehmoni Toyraga Qo'ziyev bo'ldilar va dasturimiz so'ngida ajoyib tarona sizdan qo'shib kutib qolamiz. Rahmat. Aziz yurtdoshlar, biz esa sizlar bilan xayrlashamiz. Keyingi ko'rsatuvlargacha o'zingizni ehtiyot qiling.
sakkiz yoshiga. Ofarin der barcha kunduz qoqishiga, tahsin aylab yorul sakkiz yoshiga. Ishq eli maftun husna qoshiga, yurpari timsoliga ko'z tegmasin. Ishq eli maftun husna qoshiga, yurpari timsoliga ko'z tegmasin. Tegmasin ey, tegmasin ko'z tegmasin ey. Tegmasin ol, tegmasin ko'z tegmasin. Tegmasin ey, tegmasin ko'z tegmasin ey. Tegmasin ol, tegmasin ko'z tegmasin. Ko'z tegmasin, yoray ko'z tegmasin.